Assalomu alaykum. Toshkentoma ko'rsatuvining navbatdagi soni yana e'tiboringiz markazida. Bugun biz azim poytaxtimiz bag'ridagi nodir javohirlardan biri bo'lgan Ko'kaldosh madrasasi haqida so'z yuritamiz. Mana o'sha o'tmishni eslatuvchi muazzam ko'hna, asrlar o'tsa-da ma'sumligini saqlagan, qiyinchiliklar girdobidan to'kilmagan asl obida. To'g'risini aytganda, shunday paytlar bo'lganki, Ko'kaldosh tomon ko'zlarini qaratgan kishining ko'ngli ranjigan. Bir asrdan ortiq vaqt mobaynida bino qarovsiz ahvolda turgan. Tobora nurab borayotgan bu imorat bora-bora vayronaga aylanishi muqarrar edi. Ming shukurki, mustaqillik yillari tarixiy obidalar qayta tiklanar ekan, bu imorat ham birinchilar qatorida yangilandi. Endilikda Ko'kaldosh madrasasi o'tmishni aks ettiruvchi noyob me'moriy yodgorliklar sirasiga kiritildi. Obidani ziyorat aylash uchun bu yerga kunda 100 ga yaqin sayyoh kiradi. Ularni ko'proq Ko'kaldoshning tarixiyu bino arxitekturasidagi unsurlar qiziqtiradi. Aslida mazkur obidaning o'tmishi yu ko'rinishi hech qachon hech kimni befarq qoldirmagan. Tarixiy ma'lumotlarga ko'ra, Ko'kaldosh madrasasi bir paytlar shahrimizning eng hashamatli dargohi sifatida e'tirof etilgan. Bino bundan 450 yil ilgari, aniqroq qilib aytadigan bo'lsam, 1551-1575 yillar oralig'ida Toshkent hokimi bo'lgan Baroqxonning o'g'li Darveshxon buyrug'iga binoan Qulbobo Ko'kaldosh tomonidan bunyod etilgan. Muhammad Solih Qoraxo'ja Toshkandiyning Tarixiy Jadidai Toshkent asarida ham Ko'kaldosh madrasasini aynan Darveshxon qurdirgani qayd etilgan. Shu tariqa Ko'kaldosh madrasasi ba'zi manbalarda Darveshxon madrasasi nomi bilan ham yuritilganligi ayon bo'ladi. Ushbu madrasa 1551-1575 yillar davomida Qulbobo Ko'kaldosh tomonidan bunyod etilgani tarixiy manbalarda yozib qoldirilgan. Ba'zi tarixchilar Ko'kaldosh madrasasini Darveshxon madrasasi ham deb atashadi. Buni albatta sababi bor. Negaki o'sha paytda Darveshxon hukmdor sifatida hukmronlik qilgan. Qulbobo Ko'kaldosh u kishining ruxsati bilan ushbu madrasani bunyod ettirgan. Emiktosh degan ma'noda ishlatiladi Ko'kaldosh. Shu Qulbobo Ko'kaldosh shu jihatdanki xonga emiktosh bo'lganligi nuqtai nazardan. Endi bu madrasani oti shaxsan Ko'kaldosh deb bu nom qolib ketdi. Lekin biz manbalarda men shaxsan o'zim ko'rganman, 19 asr manbalarida ham Darveshxon madrasasi ham deb kelgan joylar bor. Bu degani bizlar endi shunga o'rgandik, Ko'kaldosh madrasasiga o'rgandik. Lekin Darveshxon madrasasi deguvchilar ham, misol uchun uni tanishtirguvchilar ham bo'lgan. Ya'ni bu madrasa Darveshxon madrasasi deb atagan. Shu nuqtai nazardan qaraganda bu madrasani shaxsan bitta odamga bog'lash ham nima emas, chunki Toshkent shahar hokimlari ham keyinchalik madrasani qaytadan tiklab, uni ta'mirlagan tarixda misol uchun. Endi bu madrasani o'sha qurayotganda Ko'kaldosh, Qulbobo Ko'kaldosh deylik, Darveshxon hammalari maqsad qilganki, bu uzoq asrlar davomida faoliyat ko'rsatib, jamiyatga ziyo tarqatsin, shunaqanga ilm maskani bo'lsin deb pishig'ishdan misol bunyod ettirgan. O'sha paytlarda pishig'ishdan qurish juda katta voqelik. Hatto boshqa madrasalar ham bo'lgan, pishig'ishdan qurilmagan madrasalar ham bo'lgan jamiyatda. Ammo ular ko'pchiligi yo'q bo'lib ketgan. Chunki o'sha pishig'ishdan qilinmagani uchun. Ming afsuski, tarixiy o'zgarishlar silsilasi oqibatida bino o'zining ilk ko'rinishidan ancha mosuvo bo'lgan. Aslida madrasadagi masjid va darsxonaning usti o'zaro kesishgan ravoqlar ustiga o'rnatilgan qo'sh ichki va tashqi gumbazlardan iborat bo'lgan. Peshtoqi esa sirkor parjin va jilva naqshlar bilan bezatilgan bo'lgan. Madrasada ilgari talabi ilmlar tahsil olganlar.
Bu yerga ilim izlab kelgan musofirlar qalinligi 1 metrga teng keladigan devorlar ortida qishda sovuq, yozda esa issiq nimaligini bilmaganlar. Ko'kildosh madrasasi qurilgan joyi aslida tepalik bo'lib, mana shu hudud eskidan Ko'kni shahar, bir shahar ichidagi o'ralgan bir qismi deb aytilardi. Ko'kildoshi turgan joy qurilishdan oldin nima qurilgan to'g'risida ma'lumotlar hozir yo'q. Ammo lekin taxminlar bo'yicha mana shu yerda ham haqiqatda bir diniy inshootlar bo'lishi mumkin edi. Madrasa qurilgan joy balali bo'lib, madrasaning tashqi ko'rinishi, tarixi, tarzi ham Beshog'och ko'chasidan ham Samarqand davrasidan ko'rinib, haqiqatda kelayotgan karvondagi Toshkentda mana shunaqa ko'rinishga ega salovatli inshootlar borligi belgisidir. Barakxon madrasasiga nisbatan Ko'kildosh madrasasi me'moriy jihatdan bir qanaqadir modullar asosida qurilgan. Modul degani mana shu 16-asrda me'morchilikda haqiqatda matematik usul ishlatilib, har bitta xonalar, har bitta hududlar qanaqadir bir nimalarga shakliga keltirib, shu asosda loyihalab qurilardi. Kirish qismi peshtoqqa 20 metr balandlikka ega. Peshtoqdan kirdigandan keyin bir tarafida masjid, ikkinchi tarafida darsxona edi. Inshootning tarixi 60 metrga 45 metr. Hovlining tarixi bo'lsa 38 metrga 29 metr. To 20-asrga qadar madrasa mayoq vazifasini bajargan. Savdo karvonlari, sayyohlar, musofirlar bulutli havoda yoki qorong'u kechalarda Ko'kildosh madrasasining chiroqlariga qarab yo'llarini to'g'rilab olishgan ekan. Ayrim manbalarda madrasa dastavval 3 qavatdan iborat bo'lganligi qayd etilsa-da, biroq bu ma'lumot hali ham olimlar tomonidan isbotlanmasdan mavhumligicha qolganini ko'ramiz. Har bitta hujraga eshigining ustida panjara bor edi. Bir xil panjaralar sirlangan edi, hozirgi kunda ko'pgina panjaralar sirlanmagan ahvolda saqlanib qoldi. Madrasada ikkita peshtoq bor. Bu asosiy kirish peshtoq, bu orqa hovli peshtoq. Endi ko'pincha hovli peshtoqlarda asosan nima joylashardi, masjidam joylashardi, boshqa nimalarga mo'ljallanardi. Har bitta hujra gumbaz shaklida bekilgan edi. Haqiqatda bino juda mustahkam qurilgan, devorlari bir xil joylarda devorlarning qalinligi 1 metrdan ortiq bo'lgan. 18-chi asrga kelib, qarovsiz qolgan madrasadan karvonsaroy sifatida foydalaniladi. 1830-1831 yillarda Toshkent hokimi Lashkar Beklarbegining davrida esa madrasa yanada ayanchli ahvolga keltiriladi. Gap shundaki, darsxona va masjid o'ngidagi nurab to'kila boshlagan zangori gumbazlar va ikkinchi qavat qayta ta'mirlanishi o'rniga g'ishtlari ko'chirib olinib, Beklarbegi madrasasining qurilishida ishlatiladi. Buni qarangki, Beklarbegi madrasasi uni qurdirgan Lashkar Beklarbegining vafotidan so'ng atigi bir asr xizmat ko'rsatgan xolos. Ko'kildosh esa viqor ila hanuz gavdalanib turibdi. Madrasaning 17-18 asrlarda ahvoli to'g'risida gapiradigan bo'lsak, haqiqatda qalmoqlar hukmronlik qilgan paytda madrasani ahvoli achinarli holda bo'lgan. Madrasa o'zi tuzilishida me'moriy tuzilishida nimalarga juda o'xshash bo'ladi. Karvonsaroylarga. Karvonsaroylarda ham haqiqatda hujralar, mol saqlaydigan mana shu tarixi bir-biriga o'xshash edi. Shuning uchun mana shu 18-asrlarda madrasani karvonsaroy sifatida ishlatilishgan.
Keyingi bosqichlari haqiqatda ko'kildosh masalasida eng achinarli davrdisi bo'ladi. Qo'qon xonligi paytida mana shu karvonsaroyda sal vayrona ahvolga tushgan madrasani ta'mirlash o'rniga nimada eski juva hududida Qo'qon xonligi paytida 18-chi asr 30-chi yillarda Beklarbek madrasasi qurila boshlangan. Qurila boshlanganda mana shu Ko'kildosh madrasaning ikkinchi qavatining ishlari hammasi asta-sekin olinib, mana shu Beklarbek madrasasiga ishlatilgan. Umuman qaraydigan bo'lsa, asta-sekin madrasa vayronadan tashqari buzila boshlangan. Yana bir achinarli vaqti shundan iboratki, 1867-68 yilda Toshkentda kuchli zilzila bo'lib, hatto madrasa ta'mirlamagan uchun uning peshtoq qismi qulab tushgan. Qulab tushganda faqat madrasaning kirish qismida asosiy peshtoqi bo'lib, chetlarida guldastalar bo'lgan bo'lsa, mana shu davrga borib peshtoqi tushib ketgan hamda guldastalari ham hamda vayrona holga kelgan. Mana shu davrga borib 1903 yilga borib haqiqatda mana shu peshtoqi ta'mirlash uchun mahalliy aholisi ichida pullar ham yig'ilgan, harakatlar ham bo'lgan, lekin faqat asta ozgina ta'mirlash ishlari qilingan, lekin peshtoqi tiklanmasdan mana shu ahvolda bir vayron ahvolda har birta hujrasilari ta'mirlanmasdan, ishlatilmasdan, hovlilari bir har xil xo'jalik maqsadlarida ishlanib, mana shu holgacha borib yetgan. 30-40 yillarda asta-sekin bir harakatlar bo'lgan, u yo'g'ini ta'mirlash. Ishlayam yetarli jaradada bo'lmagan. Asosiy ta'mirlash ishlari 1950 yillarda boshlanib, yana qaytadan tiklash loyihasi ishlanganda asosiy vazifasi bu peshtoqni tiklash hamda buzilib ketgan hujralarni qaytadan tiklash. Mana shu madrasani tiklash jarayonida bir achinarli hodisa bo'lganki, mana bu madrasaga g'ish qidirish jarayonida yonida joylashgan undan qadrli, undan eski Xo'ja Ahrorovali madrasasi buzilib, shuni g'ishlari hammasi mana shuni ta'mirlash ishlariga ishlatilgan. Madrasa o'tmishdan ilm o'chog'i vazifasini bajargan. 16 asrda madrasada o'z zamonasining mashhur olimlaridan Shamsiddin Muhammad Kurtiy, Xo'ja Yusuf Qoshqariylar talablarga dars berishgan. 1889-1891 yillar mobaynida shahrimizda yashagan mashhur shoir Zokirjon Xolmuhammad o'g'li Furqat ham ushbu madrasada istiqomat qilib, ta'lim olgan, ijod bilan shug'ullangan. O'zbek mumtoz she'riyatining vakillaridan biri shoir Muhammad Aminxo'ja Muhimiy har gal Toshkentga kelgan vaqtlarida Ko'kaldosh madrasasida to'xtagan va har safar ilm olish maqsadida bu yerga kelgan ko'pchilik yoshlar uchun bilganlarini o'rgatib ketgan. O'sha tarixda bu madrasa o'qish jarayoni 3 bosqichdan iborat bo'lgan. Ibtidoiy, rushdiy, oliy, bu 3 bosqich ham mana shu madrasada demak faoliyat olib borgan. Madrasada o'qish jarayonlari, o'sha darsliklar haqida turli manbalarda ma'lumotlar keladi. Bu dargohda misol uchun o'sha Qur'oni Karim, hadis, tafsir ilmi, aqoid ilmi, shu bilan bir qatorda falakiyot, hindasa, riyoziyot, tarix, adabiyot kabi ilmlardan demak talabalarga ustozlar ta'lim berib kelishgan.
katta 7 yoshdan boshlab 15 yoshgacha bo'lgan talabalar ham madrasaga kelib o'qishligi mumkin bo'lgan. Endi uni birinchi o'sha ibtidoiy bosqichda bitirgan taxminan 7 yilcha davom etsa, uni bitirgandan keyin uni keyingi o'sha o'rta darajadagi, rushdiy darajadagi ta'limni olishligi o'zini xohishi bo'lgan. Agar rushdiyda o'qisa, oliyda o'qishligi ham o'zini xohishi bo'lgan. Mana shunaqangi bosqichlarda o'qib, eng oliysini bitiradiganlar endi o'sha katta ilmga ega bo'lgan va katta domla bo'lib qozi, aytaylik shaharda hokim, aytaylik boshqa bir muftiy bo'lishi mumkin. Yuqori vazifalarda ishlagan. O'sha tarixda shuning uchun ham 3 bosqichda bitirish jarayoni endi taxminan 21 yildan ko'proq davom etgan degan. Gumbazlar moviy bo'lgan. Bu to'g'risida tarixiy bir hujjatlarda ma'lumotlar bor. 1860-yilga borib, mana shu gumbazlar ko'plari buzilib, moviy ranglari parchalari faqat tomlarda qolgan. O'qish jarayoni kuzda boshlanardi, oktyabr oyida boshlanardi. Talabalar bu yerda ham yashab, ham kun kechirib, har bitta hujraga ikkitadan talaba yashaydigan bo'lsa, hujraning yarmisi xo'jalik maqsadlarga ishlatilardi. U yerda talabalar o'tin ham, ko'mir ham, lekin oziq-ovqatni ham saqlashardi. Uzoq muddatga mo'jallangan. Yana bir qiziq tarafi talabalarni shu yerda yashaydigan asosiy vaqt ketkizishi hamda o'qish jarayoni nimadan iborat edi. Talabalar ertalab soat 4 da turardi. Ertalab turib namoz o'qib, soat 10 gacha darslar bo'lardi. Soat 10 dan 12 gacha dam olinib, peshin namozga tayyorlanib, lekin peshin namozdagi ovqat yeb, soat 4 gacha talabalar dam olib, kechqurun lekin yana mustaqil dars tayyorlab, lekin kutubxonada o'qib, o'tirib, Qur'on o'qib, kerakli darslarni tayyorlab, lekin kechqurunga yotishga o'tishardi. Mana shu usulda, mana shu nimada talabalari kuni shunaqa o'tardi. Madrasada faqat Toshkentlik emas, Toshkent viloyati emas, Rossiyadan ko'pgina Ufadami, Qazandan musulmon aholisi kelib, mana shu yerda ta'lim, diniy ta'lim olishardi. Mashhur ulamolarimizdan Sayyid Mahmud Taroziy, Oltinxon To'ra, Yunus Maqsudiy va Ziyoviddin ibn Eshon Boboxon hazratlari ham 20-chi asr boshlarida Ko'kaldoshda tahsil olishgan. Madrasa nafaqat ta'lim dargohi, balki mudarrislar, mutavvalliylar, talabalar va boshqa madrasa xizmatida bo'lganlar uchun turar joy vazifasini ham o'tagan. Madrasada islom dini qonun-qoidalari, arab va fors tili grammatikasi, adabiyot, odob-axloq, matematika, geometriya, astronomiya kabi fanlar o'qitilgan. Darslar arab va fors tillaridagi kitoblar bo'yicha o'tilgan. Madrasani bitirib chiqqan ilm ahllari arab, fors va turkiy tillarni mukammal o'rganganlar. Yuzlab g'azallar, minglab baytlarni yod bilganlar. Ko'kaldosh madrasasini zamonamizda ham haqiqiy ilm o'chog'i deb baralla ayta olamiz. Rivoyatlarga qaraganda, Ko'kaldosh madrasasining tagidan yashirin yer osti yo'li o'tgan. Aytishlaricha, shaharga bosqinchilar hujum qilganida, aynan ana shu yer osti yo'l orqali shu yerliklar noyob qadimiy qo'lyozma va kitoblarni olib chiqib ketishgan ekan. Bu albatta rivoyat, lekin mana shu rivoyatning zamirida nechog'lik haqiqat borligi shaxsan menga juda ham qiziq. Endi mana ko'pincha yer osti yo'l to'g'risida gapirishadi. Haqiqatda yer osti yo'li to'g'risida bir aniq ma'lumotlar yo'q, lekin
Toshkent hududida yer osti yo'li qurish hamda yer osti yurish xavfli edi. Chunki tuprog'i o'pirib tushadigan tuproq edi yoki uni g'ish bilan nima qiladigan imkoniyati bo'lish kerak edi. Ammo lekin mana shu to'g'risida ma'lumotlar juda kam. Madrasani ichidan chiqib ketish yer osti yo'li bo'lishi bu taxminini aytish mumkinki, chunki Xoqon xonligi paytida o'z paytida qanaqadir qisqa davr ichida Ko'kildosh madrasasi qala vazifasini bajardi. Mahalliy xalq bir qo'zg'olon ko'taradigan bo'lsa, mana shu paytda o'ralgan o'sha yerdagi harbiylar yoki mana shu nimalar chiqib ketish uchun shu kichkinagina bir qanaqadir harbiy jihatdan yer osti yo'li qurishi bo'lishi taxmini bor. Mustaqillik shamoli uzoq yillar faoliyatdan to'xtab, go'yo uyquga ketgan Ko'kaldosh madrasasini uyg'otib, uning salobatini tiklab, ilm talablarini o'z bag'riga olish imkoniyatini berdi. Istiqlolning ilk yillarida madrasa binosining chap qismi tamoman yangitdan barpo qilindi. O'ng tomonining ikkinchi qavati qaytadan qurildi. Mazkur qurilishlar natijasi olarak kichik va tor hujralar zamonaviy, keng va yorug' sinf xonalarga aylantirildi. Ko'kaldosh madrasasi faoliyat boshlagandan buyon 1996-yilga qadar Ko'kaldosh madrasa masjidi deb nomlangan bo'lsa, 1999-yilda O'zbekiston musulmonlar idorasi tomonidan yangi nizom tasdiqlanib, Ko'kaldosh Toshkent o'rta maxsus islom bilim yurti deb yuritila boshladi. Hozirda chuqur diniy ilmlar bilan bir qatorda boshqa o'rta maxsus ta'lim muassasalarida o'qitiladigan o'zbek tili va adabiyoti, tarix, ingliz tili, fizika, matematika, astronomiya, informatika kabi fanlar ham o'qitiladi. Ko'rib turganingizdek, bino 16-asrda qurilgan bo'lishiga qaramasdan, barcha darsxonalar zamonaviy uskuna va jihozlar bilan ta'minlangan. Ko'rib turganimizdek, ajoyib ahvoli bu asosan mustaqillik davrida bo'lgan. Ko'pgina ishlari qaytadan tiklash ishlari bo'lgan. Masalan, har birta hujralari oldin loy suvo bo'lganda ustidan oqlangan bo'lsa, asosan tozalanib, alibasirdan suvo qilingan. Bir xil joylarida oldingi paytda bo'lmagan bo'lsa ham, hali bezaklar qo'yilgan, ko'rib turgan hovli peshtoqiga mana ajoyib bezakka ega bo'lgan. Davriy an'anani davom ettirgan holda madrasada milliy hunarmandchiligimiz sir asrorlaridan ham saboq berilyapti. O'quvchilar xattotlik, naqqoshlik, me'morchilik, o'ymakorlik va boshqa hunarlarni puxta egallab, o'zlarining ajoyib san'at asarlarini yaratishga erishmoqdalar. Mana o'zini faoliyatini saqlab qolib, talabalar ta'lim olishmoqda. Xuddi ajdodlarimiz o'ylagandek, o'sha dars ta'lim jarayonlari tashkil etilgan. Bugungi kunda yurtimizga kadrlarni yetishtirib beradigan bir o'ziga xos yirik bir ilm maskani bo'lib faoliyat ko'rsatib turibdi. O'tmishimizni avaylash, tarixiy obidalarni e'zozlash, asori atiqalarini, qolaversa, xalqimizning buyuk o'tmishini yoddan chiqarmaslik millatimiz va xalqimizning milliy qadriyatidir. Shu tufayli ham bugun yurtdoshlarimizning ongu shuurida tarixiy yodgorliklarga bo'lgan e'tibor tobora ortib boryapti. Bugun sizlarga Ko'kaldosh madrasasining tarixi va buguni haqida atroflicha ma'lumot berishga harakat qildik. Poytaxtimizning tabarruk dargohlarida yana ko'rishguncha, xayr.